Mana, navbatdagi доставка miz Rishtonga olib kelib berdik. Mana, birinchi sortligidan. Mana shu joyga qo'yishmoqchi ekan akalar. Sifati birinchi darajali aka, birinchi sort qamishlarimiz mana чёткий. Xudo xohlasa, mana 28 ta rulonni olib kelib berdik. Kimga zarurat bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib доставка si bilan qilib, chiroyli qilib beramiz. Mana hozir Rishtonda mana shu akamizga olib kelib berdik. Chiroyli qilib mana kutib olishdi. 28 ta mana birinchi sort qamishlarimizni mana tushirib, mana qaytmoqdamiz. Yomon servis qolmayapti. Ha, betamiz.